Assalomu alaykum, hurmatli fikrat tahlil dasturining tinglovchilari. Demak, bugungi fikrat tahlil dasturini boshlaymiz. Bugun bizning boshlovchimiz G'ayrat Xo'ja aka bir oz betobligi, to'g'riroq tomog'ini qattiqroq og'raganligi uchun sababli fikrat tahlil dasturini men Nurbek G'ofurov, fikrat tahlilchisi to'g'riroq muharriri olib boryapman. Bugungi bizni suhbatdoshimiz, tahlilchimiz Ixtiyor Kesonov bo'ladilar. Domla, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nurbek, yaxshimisiz? Rahmat. Domla, bugungi bizni tanlagan mavzumiz O'zbekxon mavzusi bo'ladilar. Umuman mana shu O'zbekxon mavzusini bir batafsil yoritsak, shunga bir umuman bir nimada savol qolmaydigan tarzda bir to'xtalib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. O'zbekxon kim? Kelib chiqish haqida. Va alaykum assalom barchaga. Birinchi navbatda mana shu ustozimiz taniqli olim Mahmudjon Qozoqboyevni mana shu O'zbekxon kitobi bilan sizlarni bir tanishtirib o'tish niyatidamiz. Albatta bu kitobni o'qib chiqasizlar degan umiddamiz. Bu yerda nafaqat O'zbekxon, balki o'sha davrda butun Oltin O'rdaning tarixi, 13-chi, 14-chi, 15-chi asrlardagi tarixi bu kitobda Mahmudjon aka tomonidan juda yaxshi yoritib berilgan. Albatta, bu kitob hozir sotuvda bor. Bemalol mana shu Nurbek G'ofurovga murojaat qilaverasizlar. Zo'r kitob, ha Nurbek? Bu kitob albatta nafaqat bizda, bu kitob bilan hamkorlik qilayotgan Ildiz va iBook kitob do'konlarida ham olishi mumkin. Shunday, shunday. Endi bugungi mavzu albatta o'sha tariximizning ulug' bir siymolaridan biri O'zbekxon haqida. O'zi Nurbek, mana o'sha sovet davrida ham, umuman keyingi davrlarda ham afsuski biz hali ham o'sha shablon tarixdan, ya'ni nima deydi, keng yoritilmagan tarix bilan ko'proq shug'ullanib kelyapmiz. Afsuski mana shunday yirik davlat arbobi O'zbekxonning tarixi o'sha yaxshi yoritilmay keldi va u doimo chekkada qolib ketaveradi. Domla, haqiqatdan ham shu kungacha men o'zim ham mana shu domla bilan, ya'ni kitobni yozgan muallif bilan izlanish jarayonida ishonch hosil qildimki, O'zbekxon haqida O'zbekistonda kitob yo'q. Shunday, shunday. Bu muallifimiz ham qirg'izistonlik o'zi aslida. Albatta. Agar mana tarixiy shaxslar haqida ko'p gaplashamizda, masalan mana Abdulhamidxon haqida, Sulton Abdulhamidxon haqida yoki o'sha Ivan Grozniy, masalan, ruslarni mana katta podsholarini yoritdik, Yevropani katta katta saltanat o'sha rahbarlarini, imperatorlarini yoritdik. O'zbekxon ham dunyo tarixida, nafaqat bu O'rta Osiyo va musulmonlar tarixida, balki dunyo tarixida ham ana shunday yirik bir namoyonda, yirik bir davlat rahbarlaridan bo'lgan. Va buning saltanati ham xuddi o'sha yirik o'sha buyuk shaxslar kabi buni saltanati ham salkam 40 yil davom etgan. Va buni hududlari kerak bo'lsa o'sha biz aytib o'tgan ba'zi bir imperatorlarning saltanatidan katta bo'lgan. Bunday o'ylab qaraganda. Bu yoritiladigan shaxs-ku. Bu axir o'zimizni, nima-ku, tariximiz. Ya'ni ismini qarang, O'zbekxon. Bu axir o'zbeklarning xoniku. Birinchilardan bo'lib yoritilishi, kitob yozilishi, ilmiy ishlar qilinishi kerak bo'lgan shaxs. Aslida mana shu nimadan boshlashimiz kerak o'zi biz asli tariximizni. Endi O'zbekxon haqida o'sha kengroq biroz tushuncha berib o'taylik. Albatta kitobda juda batafsil yoritilgan. Endi to'g'ri, hali bu kitobda endi to'g'ri O'zbekxonning butun hayoti emas-u, o'sha bu kishiga qarindoshlari, ya'ni otalari, sulolaviy vakillar haqida batafsil berilgan, onalari haqida. Chunki domla, bu kitob turkumli kitob. Turkumli. Hali keyingi qismlari ham chiqadi. Albatta. Va albatta bu kitobni o'qib chiqish kerak. Men o'qidim. Ajoyib, juda ham ajoyib kitob, ajoyib tarixiy badiiy kitob, o'qib chiqasizlar albatta. Endi O'zbekxon. Umuman O'zbekxon bu kishining birinchi navbatda bu kishining qilgan eng katta nimasi, davlat o'sha Oltin O'rdaga, ya'ni Chingiziylar yaratgan saltanatga olib kirgan eng katta ishi, Nurbek, bu islom dinini, Oltin O'rdaning davlat dini qilgan odam. To'g'ri, mo'g'ullar ichida bu birinchi bo'lib islom dinini qabul qilgan tojdor emas. Undan oldin ham tojdorlar bor edi, masalan, islomni qabul qilgan. Lekin bu aynan, masalan, imperator Konstantin xristian dinini Rimga davlat dini qilib qo'ygan bo'lsa, ya'ni tatbiq qilgan bo'lsa, O'zbekxon islom dinini mana shu o'rta Oltin O'rdada
tatbiq qildi. Oltin urda degani bu juda katta saltanat. Bu tasavvur qiling, hozirgi o'sha markaziy Rossiya qismlari, Qozog'istonning katta qismi, Xorazmgacha kelgan, u nariyog'i Qrimgacha borgan. Kafkaz, Qrim, Volga bo'ylari, hozirgi mana Tatariston, Boshqirdiston, Shokirjon adashmasam xaritasini ham tashladim bir Oltin O'rdaning xaritasini qo'yib yuboring, qanchalik katta saltanat bo'lganligini ko'rish mumkin-da Oltin O'rdan. Juda ham bahaybat saltanat bo'lgan. Aynan mana shu saltanatda mana qarang. Yana bir xaritasi bor edi, adashmasam mana o'zi hududlaridan ko'rinib turibdi, ko'ryapsizmi? Qora dengiz bo'ylari, hozirgi Ukraina hududlari, Kafka, mana Shimoliy Kafkaz hududlari, mana Qozog'istonning katta qismi ko'rdingizmi? Xorazm, Qoraqalpog'iston hududlari. Shimol tarafi g'arbiy Sibirgacha boryapti, ana Irtish ko'rdingizmi? Ana shunday katta bir saltanatni hukmdori bo'lgan O'zbekxon va aynan mana shu saltanatga islom dinini davlat dini qilgan buyuk bir davlat shaxsi, ya'ni buyuk bir davlat arbobi bo'ladi. O'zbekxon ibn Tog'rol o'g'lon, ya'ni otalari Tog'rol o'g'lon ibn Mangu Temurxon, ya'ni Mangu Temurxon, Mengu Temurxon deyishadi. Mangu Temurxonning nabiralari va Bindi Botuxon, o'sha buyuk Botuxonning o'sha hozirgi Rus yerlarini, Kiyev Rusini, deyarli Yevropani, Sharqiy Yevropani asosiy qilib, Markaziy Yevropani bo'ysundirgan, ya'ni o'sha yerlarga yurish qilgan Chingizxonning eng mashhur nabirasi Botuxonning nima deydi? Evarasi avlodlar avlodi albatta Botuxon ibn Jo'jixon va Jo'ji ibn Chingizxon, demak Chingizxonning naqd avlodlari bo'ladilar. Shuningdek mashhur xonlardan biri To'xtaxonning jiyani ham hisoblanadi. Mahmudjon aka o'sha O'zbekxon asarida To'xtaxonga batafsil to'xtalib o'tishgan, bu haqida o'qib chiqasizlar, juda qiziq joylari bor. Xullas, O'zbekxonning davrida islom dini Oltin O'rda davlatining dini sifatida tan olindi. O'zbekxon rus knyazliklarida o'z hokimiyatini mustahkamladi. Ayniqsa buni nimada ko'rish mumkin? Hali bu haqida to'xtalamiz. O'zbekxon Moskva shahzodasi, ya'ni keyinchalik Moskva knyazi Yuriy Danilovichga o'zining singlisi Kanchakni, Kanchak deyishadi, Kanchakni turmushga bergan. Ya'ni rus knyazini, Moskva knyazini kuyov qilib olgan. Endi albatta bu yerda davlat siyosati yotadi. Bu haqda hali batafsil to'xtalamiz. O'zbekxon hukmronligi Oltin O'rdaning yuksalish va qudratli davriga to'g'ri keladi. Mana Nurbek, har bir davlatni bironta nima shaxsi borda, o'sha davlatni qudrat cho'qqisiga olib chiqqan. Mana aytdik-ku, Napoleon Fransiyani qudrat cho'qqisiga olib chiqqan. Ramzi sifatida qoladi. Masalan, Amir Temur bizni Turkistonni eng qudrat cho'qqisiga olib chiqqan. O'zbekxon Oltin O'rdani eng qudratli cho'qqisiga olib chiqqan nima? Hukmdor. Tasavvur qiling, o'sha Oltin O'rda bir necha asrlar davomida yashadi-da. Bu tarixda nima uchundir bu xonlikni biz endi albatta bu rus tarixchilari bilan bog'liq. Doimo mana shu Oltin O'rdani bir kamsitib kelingan yoki bir chetda qoldirilgan. Bu ataylab qilingan bo'lsa kerak, chunki bu Rossiyaning ulug' tarixiga soya solishi mumkin-da bu tarix. Unutirish uchun. Ha, bu o'shani qudratli qilib ko'rsatishni ular xohlamaydi. Lekin aslida bu katta saltanat bo'lgan-ku. Bu dunyoda o'sha paytda eng yirik saltanatlardan bittasi. Bu kerak bo'lsa dunyoni o'sha paytda eng qudratli saltanatlarini qo'rquvda ushlab turgan saltanat bo'lgan Oltin O'rda. Hammasi qo'rqib turgan, bu saltanat bizga bostirib kelmasin ish qilib deb. Bu dunyoni bo'ysundiradigan, mana hozir dunyoda eng qudratli davlatlar qaysi? Mana Amerika Qo'shma Shtatlari, Xitoy, to'g'rimi? Mana Rossiyani ham qo'shaylik. Oltin O'rda o'sha davrda ana shu 3 ta katta mega imperiyani bittasi. Har tomonlama. Tasavvur qiling, uni ko'pchilik o'ylashadi, faqat harbiy jihatdan kuchli bo'lgan emas, yo'q, u hamma tomondan. U o'sha yerda gullab yashnagan shaharlar bo'lgan, savdo sotiqni asosiy savdo sotiq yo'llari ustida joylashgan periferiyada. Shuning uchun Oltin O'rda tarixini albatta kuchliroq o'rganishimiz kerak o'zi aslida.
O'zbekxon ana shunday buyuk saltanatning buyuk hukmdorlaridan bittasi edi. Rus sallamalarida albatta bu kishi haqida ko'plab ma'lumotlar bor, ya'ni ruslarning o'sha nimalarida, qog'oz artefaktlarida yoki yozma artefaktlarida, masalan, rus sallamalarida bu kishini qarang, Alabuga deb atashadi yoki Azbek, endi O'zbek yoki O'zbek deb ko'proq shuna, endi ular albatta talaffuzda buzib aytishadi-ku. Mana shunday deb ta'riflashgan. Umuman O'zbekxon Mo'g'ul deb olinadi. Endi bu albatta bahsli, Nurbek, men doimo bu masalada hozir nafaqat men, u manaman degan akademik olimlar ham bir aniq bir aytib bera olmayapti. Chunki uzoq tarixdan. Tarix bahsli, chunki mana qozoq tarixchilari, qirg'iz tarixchilari va boshqa dunyoning boshqa tarixchilari o'zi umuman Chingizilarni asl Mo'g'ullarga aloqasi yo'q deb aytib kelishyapti. Bular turkiy-ku bular asli. Shuning uchun biz endi bunda gapda jon borda, mana yaqin bir ikkita katta-katta olimlarimiz bir go'yoki masxara qilib chiqishganday bo'lishdi. Qanaqasiga Chingiz turkiy bo'ladi va boshqa. Lekin faktlar boshqa narsani gapiryapti-ku. O'sha paytdagi boyagi elchiliklar yoki Yevropadan kelgan ba'zi bir o'sha elchilarning ma'lumotlarida bularni hech qanaqangi Mo'g'ul demayapti-da. Shunday. Turkiycha gapiryapti, turkiycha haligi xatlar bilan ular Uyg'ur yozuvi bilan yozyapti va umuman turkiycha hamma narsasi deyapti, ismlari ham. Tasavvur qiling. Ixtiyor aka, mana shu biz o'qigan maktablarda yoki bo'lmasa bir oliy ta'lim muassasalarida o'qigan tariximiz, umuman sovet davrida yozilgan tarixlar umuman Chingizilarni juda ham bir yomon otliq ko'rsatgan. Shunday vahshiy qilib ko'rsatishganki, shunday go'yoki Chingizxon 50 million odamni qirib tashlagan. U paytda o'zi aholi juda kam bo'lgan bo'lsa dunyoda, o'zi milliard ham chiqmagan u paytlarda. Endi bu hududlarda qancha odam yashaganini endi tasavvur qilavering. Uncha odamni qirish uchun bilmadim. Hozir 2-chi jahon urushida qancha bombalar, raketalar bilan shuncha odamni zo'rg'a o'ldirishdi. U qanday qilib Chingizxon bitta o'sha qilich bilan nayzalarda shuncha odamni o'ldirishdi? Mantiqan to'g'ri kelmaydi. Mantiqan ham to'g'ri kelmaydi. Hech qanaqangi nimaga to'g'ri kelmaydi. Unda ham ko'pchilik kasalliklardan o'lgan bo'lishi mumkin yoki bir ochlikdan o'lgan bo'lishi mumkin, lekin insonni kecha mana ekspertlarimizdan Farhod aka aytdimi, adashmasam, qilich inson o'sha qilichni ko'rib, ya'ni yuzini ko'rib urushgan deyapti. Farhod Tolib. Farhod aka aytdi, ya'ni yuzini ko'rib turib urushish bilan hozirgi zamon urushining farqi bor deyapti. Ya'ni insonni yuzini ko'rib turib uni o'ldirish uchun inson naqadar haligi bo'lish kerak, tuban va vahshiy bo'lish kerak. Men ham shuning uchun o'sha o'rta asrlar va qadimgi dunyo tarixida bir-birini bu darajada ko'p o'ldirganligi to'g'risi ishonmayman. Bu jismonan ham qiyin masalada. Jismonan ham u mumkin emas. Uncha odam shu davrda shuncha inson borligi ham bo'ladi. U millionlab odamni o'ldirishiga to'g'risi ishonib bo'lmaydi. Bu hatto hozirgi zamonning eng kuchli ekspertlari ham, mana Amerika olimlari, Yevropa olimlari ham bu narsani allaqachon bu bo'lmaydi deb isbotlashyapti. Bu bo'lmaydigan gap. U paytlarda bunaqa million odamni o'ldirishni o'zi fiziksiy ham mumkin emas edi. Ixtiyor aka, umuman mana shu bugungi mavzumizda O'zbekxon nomini o'ziga to'xtatsak, nima uchun O'zbekxon degan nom berdi? Qarang, shunga ham hayron qolsa bo'lmaydimi? Qanday qilib Mo'g'ullar, agar ular haqiqiy Mo'g'ul bo'lsa, qanday qilib ismini O'zbek qo'yadi? O'ylab ko'ring. Aynan ismi O'zbek. Demak, bu ko'proq turkiylarga yaqin emasmikin? Endi O'zbek ismi albatta bir O'zbekxon bilan boshlanmagan. O'zbek ismi oldin ham bo'lgan-ku. Bu O'zbek ismi birinchi O'zbekxon bilan boshlanmayapti. Undan oldin bir necha asrlar oldin O'zbek ismi, O'zbek degan ismlar ko'p odamlarda bo'lgan. Masalan, Saljuqiylarda bo'lgan shunaqangi ismlar, turkiylarda Saljuq. Saljuqlarning mutlaqo aloqasi yo'q hech qanaqangi Mo'g'ulga ham, boshqasiga ham. Ular haqiqiy turkiylar-ku, Saljuq turklar. Ularning ichida O'zbek degan ismlar bo'lgan. Shundan ham bilsa bo'ladiki, O'zbekxon demak bizga begona emas, umuman begona emas. Umuman Chingizilar bizga umuman begona emas, chunki bizni asrlar davomida aynan Chingizxonda nabiralar avlodlari boshqardi-ku. Ixtiyor aka, shunday bir xulosa keladiki, demak, O'zbek degan xalq, O'zbek degan nom o'sha O'zbekxon davridan kelib chiqmagan, shu davrdan boshlanmagan. Yo'q, undan oldin bo'lgan. Undan boshlanmagan, to'g'ri. Ba'zi bir olimlar endi O'zbekxonga taqashadi bizni, lekin aslida unday emas. Menimcha unday emas. Ko'p mana faktlar bilan tanishib ko'rsalaring,
o'zbek nomi oldin ham bo'lganda, bu birinchi marta kelishi emasda. Bo'lgani uchun qo'yilganda. Bo'lgani uchun qo'yilgan. Asos bo'lganda unga. O'zidan o'zi osmondan olinmaganda bu nom. Xullas o'zbek xon haqida juda ko'plab o'sha qadimgi yozmalar, masalan, ayniqsa arab fors mualliflari tomonidan bu kishi haqida ko'plab yoritilgan. Masalan, 1333-yilda u bilan ya'ni o'zbek xonning shaxsiy qabulida bo'lgan o'sha butun islom dunyosiga mashhur Ibn Battutani bilasiz. Bu nafaqat butun dunyo tarixiga mashhur Ibn Battuta xonning audiensiyasida qabulida bo'ladi, o'zbek xonni qabuliga kiradi. Mana shu Ibn Battuta. Va Ibn Battuta xonga nihoyatda yuqori baho bergan. Endi Ibn Battutalar u xolislikda dunyo tarixchilari uni tan oladi, u xolis odam. Endi to'g'ri, endi u hamma tarixchilarni ham 100% xolis deb bo'lmaydi. Mana bizni ham ayblashadi-ku xolis. Ha, insonmiz. Ha, baribir tomonga yon bosishlari mumkin, lekin Ibn Battuta baribir xolislikda boshqa tarixchilardan ko'ra menimcha ko'proq xolisroq deb hisoblayman-da Ibn Battutani. Ibn Battuta o'zbek xon haqida shunday deyapti. U deyapti, ya'ni o'zbek xon dunyoning eng buyuk va qudratli shohlaridan bo'lgan 7 ta shohdan biridir. Ko'rdingizmi? Ibn Battuta aytayapti, u meni gapim emas. Mana Shuhrat akam aytadilar-ku, bu bizning gapimiz emas. Ibn Battuta aytayapti, bu odam dunyoning 7 ta katta saltanatining eng buyuk hukmdorlarining 7 tadan bittasi. U 7-tinchisi demayapti. Bittasi. Balki 7 tadan birinchisi ham bo'lishi mumkin. Balki ikkinchisidir. Tasavvur, lekin 7 ta buyuk saltanatning bittasi shu deyapti, o'zbek xon deyapti. Hukmdor. Undan tashqari yana bitta yillomachi, tarixchi Al-Mufaddahl shunday deydi. O'zbek xon, ya'ni bu chiroyli ko'rinishga ega. Qarang, chiroyli ko'rinishga ega. Chiroyli. Demak, uni tuzilishi ham endi biz xafa bo'lmaylik, mongoloid emas, ko'proq yevropoidlarga o'xshatyapti. Tashqi ko'rinish. Tashqi oppoq chiroyli ko'rinishga ega. Bu chiroyli ko'rinishga ega, go'zal fe'l atvorga ega, ya'ni xarakterga ega. Ajoyib bir musulmon kishisi ekan. Jasur, baquvat va shijoatli hukmdordir. Qarang, baquvat va shijoatli hukmdordir. Shuningdek, yana bir geograf va tarixchi Al-Ayni yozyapti. U, ya'ni o'zbek xon, jasur va qaytmas odam ekan. Dindor va taqvodor. O'z atrofida hurmatli ulamolarni, olimlarni, huquqshunoslarni to'plab olib yuradi. Ularni hurmat qiladi, ularni yaxshi ko'radi va mana shu odamlarning maslahatlariga quloq tutadi. Ularga ishonadi, ularga rahimdil va homiy bo'lgan. Tasavvur qiling, shayxlarni ziyorat qiladi va ularga mehribonlik bilan saxovatlar ko'rsatadi o'zbek xon. Ya'ni ulamolarni, shayxlarni, ham olimlarni, vazirlarni adolatli adolat bilan ularga mehr ko'rsatgan. Ular ham mana shu o'zbek xonga xizmat qilgan, bir siz bilan aytgan adolatli hukmdor. Adolatli hukmdor to'ppa-to'g'ri. Shuningdek, masalan, Al-Birzali yozadi. Bu shoh endi bu yerda To'xtaxonni yozyapti. Bu shoh, ya'ni To'xtaxon vafot etganida undan keyin taxtga o'tirgan 30 yoshga yaqin odam bo'lgan. Rostdan ham o'zbek xon 30 yoshda taxtga o'tiradi-da 38 yil hukmronlik qiladi. 68 yoshga. Bu xon 30 yoshda tojdor bo'ldi. U islomni tan oldi. Aql zakovati, chiroyli ko'rinishi va qomati bilan ajralib turadi. Va boshqa joylarda chiroyli ko'rinishga ega, go'zal xulq-atvorli, ajoyib musulmon va jasur insonligi bilan dong taratdi. Qarang, o'zbek xon. Al-Zahabiy u haqida shunday ruhda gapiradi. Jasur qahramon, tashqi qiyofasi kelishgan, ko'plab amirlar va sehrgarlarni yo'q qilgan musulmon tojdordir. Endi sehrgarlar deganda boyagi menimcha folbinlar, bir haligi sharlatanlarni aytsa kerak, o'shalarni yo'q qilib, endi haqiqiy islom hukmdori bo'lganligini shundan ham bilsa bo'ladi. Undan ko'ra xalqqa manfaatdan ko'ra ziyoni ko'proq tegadigan. Ziyoni ko'proq tegadigan mana bu oldi qochdi odamlarni. Xalqni aldaydigan. Xalqni aldaydiganlarni demak, yo'q qilgan. Hatto qarang, bu yerda xolis, yanada xolis bir odam, o'sha endi bu qadimgi ekspert o'zbek xoniga do'stona munosabatda bo'lmagan, qarang, xulagular bor edi-ku Erondagi, aynan bular mo'g'ullar sulsa nimasi, sulolasi
mana shu xulagularning tarixchisi, bir sadoqatli tarixchisi Vassab Shahobiddin Sheroziy ham O'zbekxon haqida maqtov bilan gapiryapti, qarang. Dushman bo'lmasa ular. Hozir tasavvur qiling, dushman mamlakatga siz uni hukmdorini xolis maqtayapsiz-da. Adolatli yondashyapsiz. Adolatli yondashyapsiz. Qarang, nima deyapti o'sha Vassab Shahobiddin Sheroziy. Taqvodor O'zbekxon taqvodor shahzoda Tug'lukning o'g'li To'xtayning nabirasi Mangu Temurxonning chevarasi ilohiy iymon va shohona ulug'vorlikka ega hukmdordir. O'zbek nomi kelib chiqishi qarang albatta turkicha bo'lgan va yaqin sharqda Chingizxon yurishlaridan oldin ham bu nom tilga olingan. Bu nom Usama ibn Munqiz 1188-yilda bu kishi vafot etgan. Ana shu Usama ibn Munqizda mana shu kishining bir kitobi bor, ta'lim kitobi deb ataladi. Shu yerda ana shu ta'lim kitobida o'zbek atamasi kelyapti. Unda qarang nima deyapti. Eronda Saljuqiylar davrida sodir bo'lgan voqealarni tasvirlar ekan. Muallif qarang 1115-1116. Bu O'zbekxondan 100 yillar oldin, hatto 200 yilga yaqin oldin shunday deyapti. Hamadan hukmdori Bursuq qo'shinlarining rahbarlaridan biri, ya'ni general qo'mondonlaridan biri, ya'ni Mosul amiri O'zbek degan kishi bo'lgan. Mosulning amiri, Mosul degan katta shahar bor. Shuning amiri, ya'ni general, o'sha endi general deb men Yevropacha talaffuz nimada aytayapman, lashkar boshilaridan birining nomi O'zbek bo'lgan. Ko'rdingizmi? O'zbek o'zidan 200 yil oldin O'zbek degan odam bo'lgan. Bu O'zbekxondan oldin. U ham Mosul amiri bo'lgan. U ham oddiy kichkina odam emas, bitta katta shaharning amiri bo'lgan. Ismi ham O'zbek. Ismi O'zbek. Shuningdek Turkiy Ildigizitlar sulolasining oxirgi vakilining ismi ham O'zbek Muzaffar bo'lgan. 1210-1225. Buni Sultan Jaloliddin Manguberdi tormor qiladi. O'sha O'zbekni. Ya'ni O'zbek Muzaffarni, qarang, tasavvur qiling. O'zbekxon O'rda xoni Nasiriddin To'xtaning To'xtaxonning jiyani va xon Mengu Temurning nabirasi. Nasiriddin Temurning nabirasi Nasiriddin To'xtaxonning o'g'li Iksar, ya'ni Elbasar, Elbasmish va qudratli Amir Kadak homiyligi bilan xon deb e'lon qilingan. Kadakning o'zi esa bosh vazir bo'lgan. Ammo 1313-yil yanvar oyida O'zbekxon Beklarbegi Qutlug' Temur bilan birga marhum xon To'xtaning qarindoshlariga tasalli so'zlarini aytish uchun, ta'ziya bildirish uchun Urganchdan keladilar. Va O'zbekxon Iksar va Kadakni o'ldirgan. Shundan so'ng Qutlug' Temur va otasining xotini O'gay onasi, mana bu O'zbekxon Mahmudjon aka buni ko'p yaxshi yoritgan, Bayonli xotin, ya'ni Vizantiya imperatorlarining qizi bo'lgan, ana shu Bayonli xotin ko'magida O'zbekxon Oltin O'rda hokimiyatini egallagan. Bu kitobda yaxshi berilgan. Aynan o'sha boyagi ayol haqida, Vizantiya imperatorini qizi va Oltin O'rdaning o'sha kelini haqida yaxshi yozilgan. Kitobni boshida zo'r joylari bor. Masalan, O'zbekxonning onasi Qora Ko'zbeka, endi bular erlari o'sha nima bo'ldi-ku, o'lgandan keyin bular beva bo'lib qoldi-ku. Bularni endi boshqa Mo'g'ul xonlari o'zlariga xotin qilib olish niyatida bo'ladi-da. Shunda Qora Ko'zbekani o'sha 1 yasharlik O'zbek bilan, O'zbek o'g'li O'zbekxon bilan Qora Ko'zbekaning yurti Cherkas o'lkasiga, Kavkazga ataylab jo'natib yuboradi. Kasal deb aldab-suldab xonni u yoqqa jo'natib yuboradi. O'zbekxon o'sha yerda qarang, yo'lda ona bola bir necha bor kasal bo'lib qoladilar. Bu esa ularga qo'l keladi. Ya'ni rostdan ham kasal ekan bu ona bola deydi, lekin o'sha qutulib ketgan ekanda o'sha Qorabeka, Qora Ko'zbeka onalari va O'zbekxon o'zi Kavkazning jiyani, Kavkazliklar, ya'ni Cherkas. Haqiqatan ham bir tarafdan Kavkaz, bu yerda turkiylarning yovqurligi, balki Mo'g'ul qoni bo'lsa ularning yovqurligi, haqiqatan O'zbekxon o'sha Kavkaz va Dashning, Sahroning farzandi. Xullas, bular keyin taxtni egallaydi. Aynan boya o'sha Vizantiya imperatorining qizi, Oltin O'rdaning malikasi
nima bilan shu kishining ya'ni bayonli xotinning ko'magida O'zbek xon Oltin O'rda hokimiyatini egallaydi. Tarixiy Shayx Uvays degan o'sha kitobda bu manbalar bunday deyapti. O'rda amiri Kadak To'xta Elbasmish o'g'lini taxtga o'tirg'izmoqchi edi. Lekin O'zbek va Qutlug' Temur Xorazmdan keladilar-da, ikkalasini ham o'ldirib taxtni egallaydilar. 1313 yil yanvarida O'zbek xon taxtga o'tirdi. Qarang, 30 yoshli O'zbek xon, qudratli o'sha xon taxtga o'tiradi. Va faqat 1320 yili, ya'ni oradan 7 yil o'tib yoki 8 yil deyishadi. Taxminan 7-8 yil o'tib O'zbek xon Bobo Arslon Zangi ota, o'zimizning Zangi ota, mana Toshkentda. Toshkentda. Zangi otaning vorisi avlodi o'sha Said otadan rasman islom dinini qabul qilib olgan. O'zimizda, bular o'zimizda islomni qabul qilgan Turkistonda. Aynan Zangi ota. Qarang, bularni avliyo pirlari. Bobo Arslonning ustozi esa Ahmad o'sha mashhur Ahmad Yassaviy bo'lgan. Ya'ni Yassaviy tariqati, ya'ni taniqli sufiy turkiy qabilalar orasidagi ulug' mafkurachi. 15-chi asrda yozilgan ba'zi bir o'sha mualliflarning, ya'ni anonim muallif asari bo'lmuş Shajarati al-Atrak, ya'ni turklarning nasab nomasi kitobida shunday xabarlar keladi. Xon taxtiga o'tirgandan so'ng, ya'ni O'zbek xonni aytayapti, xon taxtiga o'tirgandan so'ng 8 yil davomida u o'z hayotini butun ya'ni olim va uluslari bilan shimoliy ya'ni Ark deyilyapti, Dashti Qipchoq mamlakatlarida o'tkazdi. O'sha hozirgi Rossiya hududi. Butun saroy ahli bilan. Ha, butun saroy ahli yonidagi ulamolari bilan Dashti Qipchoq mamlakatlarida o'tkazdi. Chunki unga suv va havo, o'sha mamlakatlarning iqlimi yoqardi. Sovuq, demak, sovuq, salqin joylar yoqqan. Albatta, onasi Kavkazda, bu o'zi Cherke o'sha Kavkaz tog'larining yonida o'sgan yigit va doimo o'sha nima deydi, rezidensiya yozgi qarorgohini ko'pincha shu Kavkazda o'tkazadi. Shu havoga moslashgan. Havoga xuddi mana Hazrati Amir Temur ko'pincha qayerda o'tkazardi? Qorabog'da, to'g'rimi? Kavkazda yoki Konigilda. Bu kishi ham O'zbek xon ham o'sha Kavkazda o'tkazar ekan. Albatta, endi zo'r joylar toqqa yuguramiz-ku o'zimiz ham yozda. Yozda kunida. Hani o'zimiz ham Shohimardonga borib keldik. O'tkazdi. Shunday qilib, Dashti Qipchoqda o'tkazardilar. O'zbek xon o'sha ayoni mulozimlari bilan qarang, o'yin kulgi, ovchilik bilan doimo ko'nglini xushlab yurgan. Endi hali musulmon bo'lmagan paytlarida o'yin kulgi, ovchilik, endi u yerda ovchilik shikoriga juda zo'r. Ham yosh bo'lgan. Yosh, endi Dari, Volga bo'ylari, baliqchilik, buyog'i Ural tog'lari, buyog'i dashtlar, juda haliginga bob joylar ku yerlar. Men ko'rib kelganman u joylarni. Yodda haligi ovga bob. Minglab hayvon, endi u paytlar-ku, umuman gapirmasa ham bo'ladi. Mana shunday qilib ko'ngil xushlik bilan 8 yil vaqtini o'tkazadi. Ammo nima bo'lgan taqdirda ham O'zbek xon shayxlar va musulmonlarning atrofida mana shunday musulmonlarni olib yurgan. Doimo. Hatto musulmon bo'lmagan paytda, islom diniga kirmagan vaqtda, islom diniga kirmagan paytda ham shularning davrasida o'tkazgan ekan. O'zining shayxi rahnomoligida qarang, uning sultonligi boshidan buyon ular orasida o'tgan bo'lsa-da, dunyoning o'sha qutub, ya'ni Said Zangi ota va eng muhimi Said ota degan o'sha boya aytib o'tdim, mana shu Zangi otadan chiqqan pirlari qarshisida uni o'sha tarbiyaga oladilar, endi uni to'g'ri yo'lga, unga ko'rsatmalar beradilar va yo'lboshchi bo'ladi. Ayniqsa Zangi otaning vorisi avliyo Said ota. Bu 1320-1321 yillar oralig'ida to'g'ri kelyapti. Ya'ni turkiylarning tovuq yiliga to'g'ri keladi. Mana shu yili mana shu pirlarining ko'rsatmalari bilan, iltimoslari bilan O'zbek xon islom dinini qabul qiladi. Taxminan 38 yoshda islom dinini qabul qiladi O'zbek xon. Xon bo'lgandan keyin O'zbek xon Qutlug' Temurning maslahati bilan va boyagi pirlarining maslahati bilan islom dinini qabul qildi. Islomni nafaqat qabul qildi O'zbek xon, balki davlat dini sifatida joriy etishga urindi va etdi.
Bu İslam dinini davlat dini deb e'lon qilgandan keyin oltin urdi yanada mustahkamlandi. Chunki endi oldingiday musulmon o'lkalar unga bir jipslashdi. Jipslashdi. Oldingiday endi qo'zg'alonlar tarqoqligi yo'q. Tarqoqlik emas, aksincha jipslashdi. Bu hamma tomondan foyda berdi. Savdo sotiqda va mamlakatni taraqqiyotida barcha aspektlarida mana shu dinning roli albatta katta bo'ladi. Xullas, ammo baribir bilasiz, oldingi masalan islomga o'tmagan amirlar, beklar, umuman shamani u bilasiz, Chingizxon bilan kelganlar ko'pchiligi boshqa dinga, o'sha tangrichilik va boshqa dinlarga ular muxolif bo'ladi-da. Albatta muxolif bo'ladi. Birinchidan, nafaqat diniy tarafdan, balki siyosiy tarafdan ham muxolif bo'ladi. Ular orasida masalan Tunguz, Tos va saroy amirlari o'sha va bir qancha saroy amirlari bor edi. Qutlug' Temur O'zbek xonga bunday deydi: "Siz bizdan bo'ysunish va itoatkorlikni kutyapsiz. Lekin bizning e'tiqodimiz va e'tirofimiz sizga nima ahamiyat beradi va biz Chingizxon qonuni va nizomini, ya'ni yasoqni qanday tark etib, arablarning e'tiqodiga o'tib, biz qanday qilib musulmonga aylanamiz?" deydi. Tarixchi Rashiddinning gaplariga ko'ra, xon taxtini egallash uchun, qarang, bayram paytida ular O'zbek xonga fitna uyushtirmoqchi bo'ladilar. Boyaga boshqadan vakillar. Boshqa din vakillari, ya'ni ular ham endi o'zini amaki qarindoshlari. O'zbek xon musulmon bo'lgan bilan boyaga urug' aymog'i hali ko'pchilik o'tgani yo'q islom dinida. Beklar, ko'p Chingizilar. Va ular bu musulmon tojdorni, endi islomni qabul qilgan tojdorni o'ldirmoqchi bo'ladilar. Bizni boshimizga qayerda bahona islomdan qabul qilinadi. Bahona endi ko'p, lekin asl maqsad din emas. Bilasiz, asl tagida har qanday o'sha dinni oldinga qo'yibdim, u yerda gap dinda bo'lmaydi. Orqada manfaat bo'ladi. Manfaat uchun dinni oldinga tiqishni shaxsiy manfaat bor. Shaxsiy manfaat, albatta, bu yerda shaxsiy manfaat. Va ular O'zbek xonni o'ldirmoqchi bo'ladilar. Chingiziy Mo'g'ul amirlarining O'zbek xonga qarshi suiqasga urinishi haqida shunday deb yozadi Rashiddin. Shu maqsadda ular, ya'ni Mo'g'ul Chingiziy amirlari ziyofat uyushtirdilar. Katta ziyofat uyushtiradilar bazm. Va bazmda ular xonni o'ldirmoqchi bo'lishga maqsad xonni o'ldirish. Reja tuzadilar. Xonni o'sha yerda yedirib, ichirib, ular xonni bosib o'ldirmoqchi bo'ladilar. Endi bilmadim, zaharlamoqchi bo'lgandir yoki u xullas chavaqlamoqchi bo'lgan. Nima qilib bo'lsa ham o'ldirish kerak. Nima qilib bo'lsa ham O'zbek xonni mahv qilish kerak edi. O'zbek xon hali hech narsadan xabari yo'q. O'zini beklari, o'zini o'sha 8 yildan beri yonida yurgan odamlar, hamrohlari, begona emas. Kechagina birga ov qilib yurgan, birga ichib, yeb yurgan odamlari. Va ular o'ldirmoqchi. O'zbek xon qayerdan biladi ular buni o'zini o'ldirish, o'ldirmoqchi ekanligini. Qutlug' Temur ko'z qarang, o'sha bayram payti ular boshlandi, bayram ziyofat bo'lyapti, yeb ichish bo'lyapti. Bir payt xonning ko'zi Qutlug' Temurga tushadi. Qutlug' Temur ko'zi bilan xonga ishora qiladi. Endi qanday ishora qiladi bilmayman, ko'zi bilan ishora qiladi. Ogohlantiradi. Ogohlantiradi. Tashqariga chiq deganday qilib ogohlantiradi. Va O'zbek xon darrov buni sezdi va gumon qilib, xavfni sezadi, ya'ni xavfni gumon qilib, ehtiyojini qondirish bahonasida o'rnidan turib tashqariga chiqib ketadi. Ya'ni tashqariga chiqib keladi. Endi kim xonga birov bir narsa deya olmaydi-ku. Xon bo'lsa o'zi chiqma deya olmaydi-ku, to'g'rimi? Xon mana shunday qilib bahona qilib tashqariga chiqadi. Va o'sha ko'zi bilan ishora qilgan amir, ya'ni Qutlug' Temur uning orqasidan ergashib chiqadi. Orqasidan chiqadi. Va fitnachilar qanday qabohatni reja qilayotganligini xonga astagina shipshitib aytadi. Qarang, vaqtida aytadi. Ogohlantirib qo'yadi. Ular tayyor turibdi. Agar xon qaytib kiradi, o'ldiradi ular. O'zbek xon esa buni darrov tushundida sakrab otiga minatda otni choptirib ketadi. Ketdi, ot qochib ketadi boyagi ziyofatdan. Hali ular ongda qolib ketdi. Fitnachilar. Ha, bilmadi. Hali bilmaydi ular. Qaytib keladi deb o'tirishdi. Ular xon hali qaytib keladi deb o'tiribdi. Kutib turishdi. O'zbek xon esa boradida saroyga borib, o'zini tarafdorlari, o'zini askarlarini yig'ib, boyagi bazm ustiga keladi qaytib.
u To'qayning o'g'lini va Chingizning urug'idan bo'lgan 120 ta aslzoda va amir beklarni o'sha yerni o'zida qirib tashlaydi. Bazmni o'zi hammasini qirib tashlaydi. Tashlardi. Bitta qoldirmasdi. Chunki uni o'ldirmoqchida, nima qilsa bu? Fitnani to'liq tak tomiri bilan yo'q qilib tashlaydi. Endi bilmadik, uni ichida balki ko'pchiligi, balki xohlamaganlar ham bordir, bilmaganlar ham bordir. Ularga aralashmagan. Lekin nima bo'lsa ham hammasini fitnada ayblab qirib tashlanadi. Xullas, o'zini ogohlantirgan amir boyagi Qutlug' Temurni esa to'liq endi xonning e'tibori va g'amxo'rligiga tushdi. Vaqtida qarang, balki sababchi bo'lsa saqlab qolgan. Ha, Qutlug' Temur ham juda hali puxta odam bo'lgan shaklida, qarang, xonni vaqtida ogohlantirganligi uchun u endi xonning eng yaqin va eng katta odamiga aylanadi. Ishongan odam. Tasavvur qiling. Keyinchalik Qutlug' Temurga mana shu fitnani fosh qilganligi uchun minnatdorchilik bildirib, unga Dashti Qipchoqdagi juda katta yerlarni va hatto Xorazmgacha bo'lgan viloyatlarning amiri sifatida unga topshiradi. Katta-katta viloyatlarni, yerlarni unga boshqarish uchun topshiradi. O'zbekxon esa Jo'jixon saltanati taxtida suveren, ya'ni mustaqil bo'lib, saltanatni eng buyuk hukmdoriga aylanadi. O'zbekxon rostdan ham ko'pchilik o'sha davrning Nurbek o'sha davrning juda ko'p sonnomalarida ham uni ko'rgan odamlar ham bu odamni qandaydir tashqi go'zalligini, axloqli ekanligini va juda dindor odam bo'lganligini ta'riflaydilar. Endi uni xohlaysizmi? Yo'qmi, tog'da o'sgan, toza havoga o'sgan, bari ta'sir qilgan tashqi ko'rinishiga. Balki, albatta. Xullas, islom dinini mustahkamlashda va ezgulikni yoyilishida diniy va dunyoviy bilimlarni nihoyatda puxta bilish bilgan tojdor sifatida, ya'ni o'zida juda ko'p xususiyatlarni mujassam etgan ulug' hukmdor sifatida O'zbekxon ta'riflanadi. O'zbekxon hokimiyatni o'z qo'lida mahkam ushlab, chekkadagi har xil ayirmachilar, ya'ni hozirgi til bilan separatchilar deydi-ku, ayirmachilar ayirmachilik harakatlarini shafqatsizlarcha bostiradi, ya'ni saltanatni kuchaytiradi. Chekkadagi ayirmachilarni yo'q qiladi va saltanatni bitta qolasi absolyut monarxiyada, ya'ni absolyut hokimiyatga birlashtiradi. U qarang, u hozirgi rus yerlarida, masalan, juda katta hududlar bor ediku, o'sha rus yerlari Batuxon davrida bosib olingan, rus yerlarida bosqoqlik degan hukmronlik bo'lgan. Bosqoqlik? Ha, bosqoq degani Nurbek nima deydi haligi? Mo'g'ullar saltanatining administrativ boshqaruvi. Ya'ni rus yerlari bosqoqlik deb atalganda, u ular to'g'ri nomiga nima deydi? Avtonomda mustaqil, ya'ni mustaqil emas, o'zlarining knyazlari bor, o'zlarining suti bor, o'zlarining o'sha administrativ boshqaruvi bor, lekin mo'g'ullarga bo'ysunadi. U hali hatto o'lpon, faqat o'lpon to'lash emas, u mo'g'ul administratsiyasiga ham bo'ysunadi. Masalan, o'sha O'zbekxonning odamlari, vakillari borib bemalol boyagi ruskina o'sha endi u paytda rus ham deyilmaydi. Moskva, Rizan, boyagi boshqa Novgorod va boshqa knyazliklarni ishiga ular bemalol hatto aralasha olgan. Hatto knyazlarni ham almashtirgan. Almashtirgan, ularni ishiga bunga uylan degan, bunga uylanma degan yoki mana bu soliqni sal oshirib yuboribsan degan bemalol ichki va tashqi siyosatdagi ular umuman olib bora olmagan. To'liq demak bu mana Buxoro amirliklari, Xiva xonliklari, Rossiya imperiyasining vassali bo'lganku, undan ham battar bo'lgan bosqoqlik. Ya'ni bekorga ruslar aytmaydi-ku Oltin O'rdani mustabid davri deb. Shundan ham har bir bosgan qadamini ha, bosqoqlik ana shularni to'liq boshqarib turgan. Ammo Nurbek bular qarang, O'zbekxon shuni tushunib yetdiki, bu bosqoqlik bilan rus knyazliklari norozi. Boyar o'sha yerdagi slavyan xalqlari norozi va bu sekin-sekin qo'ldan chiqib ketish ehtimoli kuchayapti. Albatta norozi bo'ladi, chunki har bitta bosgan qadamingizni boshqarib turasiz. Sen unga ham o'lpon to'lasang, seni ustinga kelib yana hukmronlik qilsa, albatta yoqmaydi. U va sekin-sekin ular alohida bo'lib chiqib ketish tayyorgarligini ko'radi. Ertaga birlashishi mumkin. O'zbekxon nihoyatda katta aqli bilan mana shu bosqoqlik hukmronligini bekor qildi. Kallashiladi. Endi faqat o'lpon yig'ish va uni o'rdaga yuborish huquqini rus knyazlarining o'ziga topshirdi. Bo'ldi, endi bosqoqlar bormaydi dedi. Hech qanaqa vakilimiz bormaydi.
mana hamma narsa vakolat o'zlaringa beramiz, bizga faqat soliqni to'lasang bo'ldi. O'zlaringa olib kelasan. Ha, o'zlaring yorliqqa kelasan lekin. Knyaz bo'lish. Knyaz, buyuk knyaz bo'lish uchun yorliqqa bizga kelasan, mendan olasan. Ya'ni oltin o'rdadan, ya'ni O'zbekxondan oladi yorliqni. Maylimi men ertaga knyaz bo'lsam, yoki mana otam kasal bo'lib qoldi, menga ber yorliqni desa, bu yorliqni o'sha knyazga beradi. Faqat shu masala va o'lponni vaqtida olib kelib berib tursa bo'ldi. U boshqa narsa bilan ishi yo'q. Xohlasa, nima siyosat tiqilsa qilaversin ichidami, tashqarisidan. Xullas, ana shu bosqoqlik hukmronligini bekor qildi va o'z knyazlariga topshirdi o'sha o'lponni. O'zbek xoni, ya'ni O'zbek xon o'rdadagi ichki nizolarni bartaraf etib, ya'ni o'zining saltanatining ichidagi uning yuksalishiga erishadi. 14-asrning boshlarida xon yirik ma'muriy hududiy islohotlarni ham amalga oshirdi, qarang. Administrativ islohotlarni amalga oshiradi. Ya'ni imperiya hududi ilgari tushunib bo'lmasdi. Imperiya hududi kim nimani boshqarsa boshqarayotganda, bu bo'lib chiqdi. Viloyat, rayon, tumanlarga o'xshatib, qarang, 70 ta tumanga ajratdi. 70 ta. 70 ta tuman degani u 70 ta viloyatda, o'ylab ko'ring qanday kattaligini. Va ular xon ulusbeklar tomonidan tayinlangan ulus amirlari boshchiligida 10 ta yirik ulus mintaqalariga ham ajrat birlashtiriladi. 70 ta tumanni 10 ta viloyatga. Har birida taxminan 7 tadan tuman bor. Bu katta-katta viloyatda 10 ta katta-katta viloyat. Mana shunday qilib 70 ta tumanga ajratdi va 10 ta yirik mintaqaviy va viloyatlarga birlashtirdi. Oq O'rda hududi, ya'ni bilasiz, Oq O'rda va Ko'k O'rda deb atalgan. Endi Oq O'rda deb atalishiga sabab ko'proq mana shu shimol. Oq endi ko'proq qor yog'adi, bilasiz, muz. Ko'proq shimoliy hududlarda Rossiyaning hozir mana Volgadan g'arbdagi hududlar ko'pincha Oq O'rda deb atalgan. Oq O'rda hududida islohotlarni amalga oshirgan O'zbek xon Ko'k O'rda hududida ham yangi tizimni joriy etishga harakat qildi. O'zbek xonning hukmronligi Oltin O'rda oliy hokimiyati davri bo'lgan. Bu davrda madaniyat yuksalgan, keng va boy shaharlar qurilgan. Ko'pchilik o'ylaydi, endi Amir Temur davridan keyin ko'p shaharlar buzilib ketdi. Amir Temur sindirdi Oltin O'rdani. O'zi Amir Temur-ku Rossiyani davlat sifatida ko'tarilishiga Karamzin bekorga aytmagan. Oqsoq Temur biz o'zi bilmagan holda bizga beqiyos xizmat qilib ketgan dedi. Davlatchilik. Rossiya davlatchiligiga. Agar Amir Temur sindirmaganda Oltin O'rda balki buyuk bir saltanat bo'lib turaverishi mumkin edi yana bir necha asrlar davomida. Tasavvur qiling. Oltin O'rda sindi, keyin Rossiya kuchaydi. Ustiga xo'sh, bitta savol. Nima uchun Oltin O'rda, Oq O'rda, Ko'k O'rda deb? Shu nomlariga ham ozmasdan agar ma'lumot bo'lsa. Ha, endi o'sha nima deydi? Boy bo'lganligi uchun o'zi oltin boylik ramzi-ku. Boyaga o'sha qudrat va boylik ramzi Oltin O'rda. Endi yashil makonlar ko'k. Ko'k O'rda, Oq O'rdada boyaga shimol, ko'proq shimollik hududlar aytiladi-da, shimol, masalan, Rossiya nafaqat Rossiya emas, o'sha Oltin O'rdani shimol va g'arbiy hududlari ko'proq Oq O'rda deb atalgan. Xullas, mana shu davrda uning qo'l ostida yangi poytaxt quriladi. Ya'ni bu poytaxt endi yangi poytaxt bor edi albatta va mana shu poytaxtni kengaytiradi. Saroy al-Jadid deb poytaxtni ataydi. Xon savdoni rivojlantirishga katta e'tibor beradi. Karvon yo'llari nafaqat xavfsiz, balki yaxshi ta'mirlanadi. Tasavvur qiling. Xuddi Amir Temur kabi, Hazrat Amir Temur kabi karvon yo'llarini xavfsizligini ta'minlaydi. Yo'llarni remont ta'mirlaydi. Va endi bu degani asfalt bu asfalt degani emas, lekin shu arabalar yurishga bilan, tosh bilan, karvonsaroylar, boyagi ot nima deydi, suqora degan joylar, Sardobaga o'xshagan. Asosiysi xavfsizlik qaroqchilardan. Xavfsiz qaroqchilardan, xavfsiz, to'g'ri aytyapsiz. Va xavfsiz va o'shanda shunday yo'llarni ta'mirlaydilar. O'rda g'arbiy Yevropa, Kichik Osiyo, Misr, Hindiston va Xitoy mamlakatlari bilan savdo sotiq qarang olib boradi va tezkor savdo sotiqni yo'lga qo'yadi. Tezroq, ko'proq pul kelish uchun ularni xavfsizligini ta'minlab, tezkor yo'llarni amalga oshiradi. Xon, ya'ni O'zbek xonni
ziyorat qilgan, boya aytib o'tdim, Ibn Battuta u yerda faqat turkiy so'zlarni eshitganligini yozgan. O'ylab ko'ring. Hech qanaqa mo'g'ul so'zi eshitmagan Battuta. Hammasi turkiycha gapiryapti. Uni onasi ham qora ko'z bekan. Ha, qora ko'z. Qoratlaligi. Nimadan? Kavkazdan. Cherkes. Saroy haramida amaldor xodimlarining ayollari orasida ulug' xotin, kichik xotin, ya'ni katta va kichik xotinlar ham tilga olinadi. Xonning o'zi esa ma'naviy ustozi bo'lmiş Saidlar pirini o'zining ruhiy, ya'ni ma'naviy ustozini turkiy so'z bilan ota deb atar ekan. Mana O'zbekxon ota deb atar ekan boyagi o'zini pirini. Demak, Turkiyada ota deb mo'g'ul ota demaydi-ku. Turkiyada demayman, turkiy tilda gapiryapti hammasi. Turkiy til musulmonlarga sig'inishda ham ishlatilishini aytgan qarab. Ya'ni Azak shahrida Ibn Battuta huzurida, ya'ni voiz arab tilida endi vazni arab tilida o'qiydi. Bu endi tabiiy va sulton O'zbekxon o'sha boyagi arab tilidagi vazni turk tiliga tarjima qilib turgan ekan. Turk tillar. Qarang, arabchadan turk tiliga O'zbekxon, demak, juda o'qimishli ham, yaxshi bilgan. Yaxshi bilgan ham shuni tarjima qilib berib turgan ekan. 1317-yilda O'zbekxon o'z singlisi Kanchakni, boya aytib o'tdik, Moskva shahzodasi Yuriy Danilovichga turmushga beradi. Yuri, endi bu hozir bizga g'ayri tabiiy tuyulishi mumkin, endi qanday qilib bir ruslar xristian nosaroga bergan. Endi bu yerda menimcha juda ko'p siyosiy bir nimalar ham ko'zlangan bo'lsa kerakda. O'sha siyosiy maqsadlar, manfaatlar, o'zidan o'zi masalan qizni begona dindagiga berishni ham menimcha bir bu ham bir katta o'ylab qilingan maqsad bo'lsa kerak. Biz endi u odamlarni ayblay olmaymiz. Yonda so'ragandir. Tashqari O'zbekxon o'zi kechagina islom dinini qabul qilgan odamda, bu 38 yoshida islom dinini qabul qilgan. Shuning uchun bundan juda ajablanish kerak emas. Nima uchun singlisini Moskva knyaziga turmushga berdi va bu shahzodaga, ya'ni kuyoviga nima deydi? O'sha paytda butun rus knyazliklaridan olpon yig'ish masalalarini ham unga topshiradi-da. Tverlik o'sha paytda buning kuyovi endi Moskva knyaziku. Ammo nima o'ylaysiz, rus knyazlarining ichida muxolifat yo'qmi? Albatta bor edi. Ko'rolmaydiganlar bo'lishi mumkin. Undan oldingi knyazlar bor edi, olpon yig'adigan, undan oldingi knyazlar bor edi, yorliq olgan oltin o'rdadan. Hali O'zbekxon taxtga kelmasdan oldin, masalan, Tver knyazi Mikhail Yaroslavich oldingi xonlardan yorliq olib bo'lgan. U yig'ib yurgan olponlarni. U bosh knyaz bo'lgan. Endi O'zbekxon kelyapti-da, o'zini kuyovini boshqa qo'yyapti. Alam qiladi. Tver knyaziga alam qiladi. Qanaqasiga men kecha butun hamma knyazlarning boshi men bo'lsam, endi bu manerda qayerdagi bir yosh bolani o'zini kuyov qilib olyapti-da, buni yana aldab kuyov bo'lib olyaptimi bu? Va hamma knyazliklarga o'zini hukmini o'tkazmoqchi. Albatta, ruslarning ichida ixtilof kelib chiqadi. Tver va Moskva o'rtasida. Ikkalasi yaqin bir-biriga, Tver bilan Moskva. Tverlik knyaz Mikhail Yaroslavich o'sha buyuk knyazlik uchun kurashda xon o'z kuyovini qo'llab-quvvatlashiga albatta dastlab nima deydi? Qarshilik bildirsa-da, ammo u qadar nima bosh ko'tarishga hali jur'ati yetmaydi, ya'ni imkon beradi. O'zbekxon kuyovi Yuriy Danilovichga o'zining amirlaridan biri Kavgadi degan amirni boshchiligida o'rda otryadlarini, ya'ni o'rdaning qo'shinlarini bir qismini Moskvaga kuyoviga yordamga yuboradi. Boyagi Tverga qarshi turish uchun Tver knyazi Mikhail Yaroslavichga qarshi qo'shin jo'natadi. Va Bartianova jangida afsuskimi bilmadim, birlashgan Moskva tatar qo'shinlari mag'lubiyatga uchraydi. Tverlik knyaz yutadi. Ya'ni O'zbekxonning kuyovini, uning yuborgan armiyasini Bartianova jangida tormor qiladi. Endi bu jang haqida mayli unchalik katta nima qilmayman, biroz aytib o'tay. Biroz orqaroqqa qaytaylik. O'zi nimalar bo'ldi rus knyazligida? 1304-yildan avval buyuk knyaz Andrey Aleksandrovich vafot etadi. Bular o'sha Nevskiyni avlodlari, Aleksandr Nevskiy degan podshosi bor-ku, mana maqtanadiku ruslar. Nevskiy ordenlari bor. Aynan shularning nabiralari, o'sha Moskva Tver knyazlari Mikhail Yaroslavich Tverskoy va Yuriy Danilovich Moskovskiylar o'rtasida meros qonuniga binoan
nima deydi, talash bo'ladi. Meros qonuni. Oltin O'rda xoni tomonidan chiqarilgan buyuk knyaz yorlig'iga albatta ular da'vo qiladilar. Talashadilar da, men olaman o'sha buyuk knyaz bo'lishni. Ular O'rdaga Mikhail Tverskiyni buyuk knyaz etib tayinlan, ya'ni xon To'xtaga endi hali O'zbek xon podsho bo'lmasidan oldin xon To'xta xonidiku. Xon To'xta xonga boradi va 1305-yilda boyagi Mikhail Tverskoy, Tver nimasi, knyazi xon To'xtadan yorliq oladi. Knyaz bo'lishga. Ha, yorliq oladi. Va u qarang, yorliq olgandan keyin mana Moskva uncha bo'ysunmayapti-da. Endi bu soliq olish kerak hammasi. O'lpondan yig'ib chiqish kerak. Yig'ib chiqish kerak. A Moskva ro'yxo'shlik bermayapti. Moskva endi talabga, Moskva o'sha paytdayoq hukmdorlik uchun talash alohida bo'lishdi. Ha, nima bo'lgan? Da'vogar bo'lgan. Moskva chunki kengayapti-da. Moskva nima uchun kengayapti? Moskva nima uchun katta shaharga aylandi, bilasizmi? Chunki u Oltin O'rda bilan boyagi rus knyazliklar orasidagi qulay joyda joylashgan. Chorraha, chunki hammasiga tarqaydigan joyda. O'lpollar yig'ilib Oltin O'rdaga boriladigan chorrahada. Xullas, Mikhail Tverskiy o'sha buyuk knyaz yorlig'ini olgandan keyin Moskvaga boradi-da, Moskvani qamal qiladi. Ammo shaharni ola olmaydi. Ya'ni Moskva o'lpon to'lashdan, unga to'lashdan biz senga emas, o'g'illar o'ziga, Oltin O'rdan o'ziga to'laymiz. Sen hech kim emas, bizga deb uni hayda borishadi-da. To'g'ridan to'g'ri xonga bo'ysunamiz degan. Ha, biz to'g'ridan to'g'ri yorliqni biz olamiz degan maqsad, qarang. Ya'ni qullikni ham talashar ekan da odam. Men to'layman, men to'layman. Qullikdan ozod bo'lish emas. Ha. Yo'q, men yaxshiroq boshliq bo'lishim kerak qullarga degan psixologiyada. Xullas, Mikhail Tverskoy rus yerlariga birinchi bosh knyaz bo'lganligi uchun manbalarda ko'rsatilishicha 3467 kun shu yorliqni egasi bo'lgan. Ya'ni 10 yil ana shu Mikhail Tverskoy bosh knyaz bo'lgan butun rus yerlarida. Ammo Rossiyaning katta qismida O'rdaga o'lpon to'lashga ko'rsatma berilgan edi unga. O'rdaning yangi hukmdori O'zbek xon Tver knyazi Mikhailni yorlig'ini birinchi tasdiqlaydi. Endi oldingi xonning yorlig'i tasdiqlanadi. Ammo 1315-yilda tatar armiyasi bilan qaytib kelib Novgorodliklarni mag'lub etgan Mikhailning huquqlarini qarang, tasdiqlagan ekan. Hatto Novgorodni bo'ysundirishda Mikhailga yordam ham berilgan. Tatarlar, ya'ni Oltin O'rda tarafidan. Ammo boya aytib o'tdim, oradan 2 yil o'tib, o'sha Novgorod bo'ysundirilgandan keyin endi Mikhail Tverskoyning obro'si baland, ammo bu yoqdan mana bu Moskvalik Yuriy Danil chiqib turibdi. Posangi bo'lib, G'ayrat Xo'ja aytgandek. Va 1317-yilda u nima deydi? Kuyov bo'lib oldi. Endi yosh, nima endi kuyov xonga ma'qul kelgan. Unga ma'qul keldi, haligi ambitsiyasi baland, pishiq, ya'ni harakatchan va uni kuyov qildi. Lekin Kanchak albatta pravoslav dinini qabul qiladi. Bari rus knyazlari shunaqangi usloviyalar qo'yganda mana nemis knyaginyalarini, mana Yekaterina ikkinchilar. A lyuteran bo'lgan-ku, boshqa dinda bo'lgan, ya'ni boshqa mazhabda. Ammo Rossiyaga malika bo'lgandan keyin, ya'ni turmushga bu yoqqa rus shahzodalariga turmushga chiqqandan keyin u avtomatik tarzda pravoslaviyani qabul qiladi. Rus pravoslav cherkovini. Xullas shunday qilib Yuriy Danilovich O'zbek xonning singlisiga uylandi va kuyov bo'ldi. Va dadillangandan keyin endi kuyovni payg'ambarlar siylabdi deb bekorga aytishmaydi. U dadillandi. Endi men kuyovman. Xonni kuyovman. Men xonni kuyovman. Endi men bu yerda bosh kattaman. Va u dadil boyagi Tver hukmdori, ya'ni rus knyazlarining boshi kattasi Mikhail Tverskoyga qarshi bosh ko'taradi. Ya'ni O'zbek xonga ishonib. Va albatta unga endi kuyoviga yordam jo'natish kerak-ku. Kuyoviga boyagi Kavgadi degan qo'mondonni O'rda qo'shinlarini yordamga yuboradi. Dastlab Kostroma yaqinida Mikhail Yaroslavich, ya'ni buyuk knyazlikni Yuriyga jangsiz topshiradi. Endi qo'shin kelyapti, katta qo'shin va Kostromani topshiradi. Lekin biroz kuch yig'ib Yuriy Moskovskiy va Kavgadini Tver yurtiga bostirib kirganidan keyin endi bularni o'zida ham ayb bo'ldi-da. Masalan, o'sha Mikhail Tverskoy balki indamasdi bularga, ammo bular uning yurti Tverga ham bostirib boradilar. Mana bu Moskva boya kuyov bola. Quturib ketdi-da, hamma joy meniki deb, hatto Tverga ham bordi.
boyagi Mikhail Tverskoyning yurtiga ham bordi va Mikhail Tverskoy ularga zarba berishga majbur bo'ladi. Zarba beradi ularga, qo'shinni to'playdi-da, bu xuddi xalq ozodlik bir harakatiga ham aylanib ketishga sal qoladi. Ha, ana bosqinchi tatarlar kelyapti. Mana bu sotqin Moskva knyazi kuyov bo'lib olgan va haqiqatan ham dastlab ular juda katta g'alabalarga erisha boshladilar. Boyagi Tverliklar. Tarzok degan yaqinda, ya'ni Tarzok yaqinida Novgorod armiyasi bilan Tver armiyasi bilan birga, ya'ni butun rus knyazliklarining katta qismi qo'shilib, Moskvaliklarni nima deydi? Tormor qiladi. Tarzok yaqinida. Chunki o'z yerlari. Ha, o'z yerlaridan. Tarzok jangidan keyin Moskvalik Yuriy Danilovich tatarlar va moskovitlarni yig'ib, unga bosh bo'lib, bor kuchi bilan endi Tver volosi uchun kurashni boshlaydi. Ya'ni o'ziga bo'ysunuvchi barcha knyazliklarni va tatarlarni endi yig'adi. Nima Yuriy boyagi Moskva knyazi. Xullas Volgadan o'tadilar tatar qo'shinlari. 1317-22 dekabrda voqea bo'lib o'tadi. Ya'ni Shoshu daryosi degan Shoshu daryosi Astraganets, ya'ni Stroganets degan joy bor ana shu oqim yonida. Hozirgi Bortinova qishlog'i yaqinida, ya'ni Balashutina qishlog'i degan qishloq bo'lgan Tver viloyatining Staritskiy tumanida joylashgan bu joy. Tverda. Zamonaviy Stepurinskiy degan joy. Hozir agar uzr. Agar hozir Tverliklar Tverda ishlayotgan o'zbek ham yurtlarimiz bo'lsa, albatta bu joylarni bilsa kerak. Staritskiy tumani, ya'ni rayoni. Xuddi ana shu Stepurinskiy degan joyda mana shu jang bo'lib o'tgan. Knyaz Yuriy Danilovich ittifoqchilari, ya'ni boshqa shahar ittifoqchilari, ayniqsa Novgorodliklar ham bor edi. Ular bilan bog'lanish uchun Yuriy va Kavgadini Volga bo'ylab Staritsa shahri yaqinida boyagi qalaga ular boradilar. Mikhail Yaroslavich Tverskoy armiyasini hozirgi Ivanishich degan joyga olib keladi va keyin Yuriyni mana shu yerda kutib kutib turadi jang qilish uchun. Sharqdan esa tatarlar kelayotgan edi. Ya'ni boyagi O'zbekxon yuborgan qo'shinlar. Bu yerda Shoshi daryosining Astraganets oqimi yaqinidagi burilishda ikkita tomon uchrashadilar jangda. Ya'ni Moskva qo'shinlari bilan tatarlar bitta, O'zbekxonni yuborgan qo'shinlari va Tverliklar, boshqa nimalar bitta. Mana o'zi G'ayrat Xo'ja bilan bir ko'rsatuvda ham menimcha shuni aytib o'tgandik. Mana Kulikova degan jang bor, rus tarixida rosa bir shov maqtanadi. Dmitriy Donskoy, balavatta Kulikova jangi, biz mana shu jangda mo'g'ullarga zarba berganmiz, Mamayni yengganmiz deyishadi. Aslida mana shu jang juda shubhali va mavhum. Aslida o'sha jangda ham ko'p tarixchilar, zamonaviy tarixchilar, turkiy tarixchilarning aytishicha hech qanaqangi mo'g'ullarga emas, balki ikkita mo'g'ul urushgan u yerda. Tushunyapsizmi? Balki ikkita tatar urushgan. Mamay bilan To'xtamish urushgan bo'lish kerak. Dmitriy Donskoy esa To'xtamishga yordam berib turgan bo'lsa kerak degan gaplar bor. Kulikova jangida hech qanaqangi rus knyazi, Moskva knyazi mustaqil harakat qilmagan degan gaplar bor. U yerda ikkita mo'g'ul xon to'qnashgan va boyagi rus knyazi o'shalardan bittasiga yordam bergan xolos. Balki otini olib kelib sug'arib turganmi, nima qilgan u? Mana shunaqa gaplar ham bor-da. Shuning uchun buni chuqurroq o'rganishga endi ruslarni o'zini saytlariga ham kirib ko'rsangiz, ko'pchiligi aytadi, bu cho'pchak, hech qanaqa Kulikovada unaqa bunaqangi kichkina maydonda unaqa jang bo'lishi mumkin emas deb. U yerdan keyin hech bala topilmagan. Na bir arxeologik, na qurol topilgan, na bir aslaha. U bahaybat jang bo'lgan joyda ruslarni ma'lumotiga ko'ra u yerda salkam 2-400 ming odam to'qnashgan. Tasavvur qil, 400 ming odamdan nazar qolish kerak-da. Qalqon yoki bitta o'q qolmasa u yerda. Mumkin emas-ki, uni Sovet davrida uni ilma teshik qilib tashlashgan-ku menimcha u yerlarni. Topilmagan hech bola. Xullas, mana shu katta jang va yovuz jang bo'ladi. Qarang, rus sollamalarida nima deyilyapti? O'zlarini o'sha qadimgi sollamalarida. Xudo Tver shahzodasi Mikhail Yaroslavichga yordam berdi. Va Moskvani shah buyuk shahzodasi Yuriy Danilovich tatarlar bilan birga qochib ketdi. Tvay O'zbekxon yuborgan qo'shin bilan qochdi. Va Kavgadi o'zining do'stona
nimalari bilan kesib o'tishni buyuradi va beixtiyor ular ham lagerga yugurdilar. Bu patriarxal xronikadan olingan. Ya'ni Bortenovskiy jangi yodgorliklari granit toshiga muhrlangan. O'sha yerda borsa agar mana tarixga sevuvchilar bo'lsa bir borib ko'rishlari mumkin. Ramziy tosh o'rnatilgan. Tosh, ha, ramziy toshlar bor. Menimcha rasmlardan ham tashladim-ku. Shoqajon bo'lsa qo'yib yuborsangiz. Mikhail Tverskoy ya'ni Tverskoy g'alaba qozondi-ku. Boyaga O'zbekxonning kuyovini yengdi-ku. Va eng qizig'i O'zbekxonning qizi ham ular qo'liga asir tushadi. Boyaga Tver rus knyazlar qo'liga asir tushadi. Va asrlikda ko'p o'tmasdan malika vafot etadi. Asrlikda. Asrlikda. Ya'ni Kanchakni Tver asrligida kutilmagan o'limi, Yuriyga Mikhailni o'zbeklar oldida uni zaharlashda ayblash uchun sabab. Endi unga anavi mag'lub bo'lgan Yuriyga juda bu qo'l keldida, o'zi qochib ketgan. Qotin qolib ketgan. Aytadi, bora O'zbekxonga endi aytyapti, ular seni singlingni o'ldirishdi, zaharlab o'ldirishdi. Meni xotinimni, seni singlingni. O'zbekxon g'azabga keladimi? Singlisi-ku. Qarang, Mikhail Tverskoyni o'rdaga chaqirtiradi. U borib ham o'tirmaydi hatto O'zbekxon. Chaqirtiradi, "Kel bu yoqqa" dedi. "Senga yorliq kerakmi?" "Kerak" dedi. Mikhail Tverskoyni o'rdaga chaqirtiradi va bu yerda Kavgadi boyagi qochib ketgan lashkar boshi. Kavgadi va Yuriyning g'azabi va nafrati tufayli O'zbekxonning buyrug'i bilan Mikhail Tverskoy o'ldiriladi. Endi albatta yaxshi ish emas edi bu. Uni chaqirtirib bu yerda o'ldirish endi baribir endi singlisi uchun kechirmaydi va boyagi ikkita anavi ikkalasini fitnasi ham bo'ldi-da bu yerda. Yutqizib kelganlarni. Va Mikhail Tverskoyni ular o'ldiradilar. Bu vaqtda qarang, rus sollamalarida aytyapti. Bu vaqtda Sar Azbek, ya'ni podsho O'zbek o'z buyrug'i bilan o'rdada 5 ta buyuk rus knyazini o'ldirdi. Tverning buyuk knyazi Mikhail Yaroslavichni va uning 2 o'g'lini, ya'ni buyuk knyaz Dmitriy Mikhailovich va uning ukasi buyuk knyaz Aleksandr Mikhailovichni, shuningdek Rizan knyazi Vasiliyni, Rizan knyazi Ivan Yaroslavichni va yana 3 ta knyazni, shahzoda Aleksandr Novoselskiyni, shahzoda Fyodor Aleksandrovichni, Tverning muqaddas va muborak buyuk knyazi va Mikhail Yaroslavichning nabirasi va shahzodasi Fyodor Ivanovich Starodubskiylarni qatl ettirdi. Butun bir rus knyazlarini o'ldiratdi O'zbekxon chaqirtirib. O'sha singlisini. Ha, uchini olish uchun boyaglar qirib tashlaydi. Xuddi mana shu podshohga qarang, rus sollamalari yozyapti. Azbek, ya'ni o'zbek, taqvodor va buyuk knyaz Yuriy Danilovich va boshqa Moskva buyuk knyazi nima deydi, ordasida ularga yorliq beradi, yorliq beriladi Moskva knyaziga. Xullas, xronikada aytilishicha juda ko'p rus knyazlarini qatl ettirgan ekan. Boyagi rasm ham shunga aloqador emasmi? Bor, bor. O'sha rasmni qo'yib yuborsangiz. Qarang, ixtiyor o'sha qiziqdir. Bizni tariximizni ruslar ko'p yoritgan, hattoki suratlar ham chizgan shunga. Shunday, shunday. Ha, rus. Biz hozir O'zbekxon qiyofasini faqatgina shu rasmlarda posterga ham qo'yib-qo'yibsiz-ku, mana ko'rishingiz mumkin. Kattaroq rasmini chiqaring mana shuni. Mana qarang. Alohida mana. Ko'rdingizmi? O'zbekxon taxtda o'tiribdi, rus knyazlari kelib, undan yorliq iltimos qilyaptilar. O'zbekxon xohlaganiga yorliq bergan, xohlaganini qatl qildi. Va buni rus rassomlari chizgan. Albatta, u o'zlarining tarixi-ku bu. Buni rus tarixchilari hech qayoqqa bora olmaydi. Bu ular o'zlari aytadi, Amir Temurgacha biz mana shu oltin o'rdani qo'li oyog'i ostida edik. Amir Temur qutqardi bularni, bor-ku. Agar Amir Temur To'xtamish xonni sindirmaganida bular yana xudo biladi, yana 300 yil yotarmidi mo'g'ullar ostida. Oltin o'rda. Va eng qizig'i Nurbek. Mana shu oltin o'rda tugatilgandan keyin bular yana bitta nima kartasi bor Shokirjon. Oltin o'rdan bo'linib ketishi. Bir qo'yingda, ana nechta xonlikka bo'linib ketganligi. Ana shu tatar knyazlari, ya'ni mana qarang, ko'rdingizmi? Mana Sibir xonligiga bo'linib ketdi, Qozon xonligiga bo'linib ketdi. Ana ko'ryapsizmi? Boshqir No'g'ay o'rdasi, Qozoq xonligi, mana hatto keyinchalik Xiva xonligi hududlari, ana Astraxan, Ashtarxon, Hoji Tarxon bo'lgan. Hoji Tarxon xonligi, ana katta o'rda va Qirim xonligi, ko'rdingizmi?
old mana shu joylar O'zbek xonligi bo'lgan hammasi. Hammasi. Va mana bular nechta davlatga bo'linib ketayotganligini ko'ryapsizmi? Qarang, qancha davlatga bo'linib ketyapti bular. Mana shularni O'zbek xon boshqargan hammasini. Va bular Amir Temur sindirgandan keyin mana shu saltanat. Amir Temur sindirdi bu saltanatni. Endi to'g'ri Amir Temur buyuk bizni ajdodimiz, ulug' bobokalonimiz, ammo Amir Temurning mana shu qilgan ishi keyinchalik rus davlatini bizni boshimizga balo qildi. Bosqinchilik o'sha olib keldi aslida. Endi Amir Temurni ayblay olmaymiz. U kishi ko'ra bilmagandir buncha keyinchalik bunday qudratli bo'lib ketishini mana bu davlatni. Endi u yevropaliklarning kuchi bilan bo'lgan-ku albatta. Nima bo'lganda ham keyinchalik o'sha Rossiya imperiyasini ham buyuk qudratli davlat qilgan mana shu tatar knyazlari bo'ladi. Bu fakt. Tatar knyazlari 80% tatar knyazlari bo'ladi. Tatar asli tatar beklari kelib chiqishi. Hali bu haqda menimcha ko'rsatib qilsak yaxshi bo'lardi. Yusupovlar, o kerak bo'lsa Turgeniflar, Turg'unku. Kutaysovlar, deyarli aytyapmanku, eng katta knyazlari mana Yusupovlar Rossiyaning eng badavlat odamlari bo'lgan. Bu haqida bir alohida ko'rsatib o'tamiz, rejamizda bor. To'g'ri, ularni murtad deyishadi, ular pravoslaviyani qabul qilib ketdilar, lekin nima bo'lganda ham ildizi turkiylarda, ildizi Chingiziylar ko'pchiligini. Chingizxon bilan kelgan odamlar asli kelib chiqishi, o'shalar Rossiyani buyuk davlat qildi. O'shalar Gitlerni yutdi. O'shalar Napoleonni yutdi. Ularning tagida asli Chingizni qoni bor. Kerak bo'lsa Suvorovni ham, Kutuzovni ham tagi o'zi kelib chiqishi turkiy. Ular bekorga Yevropa Napoleon bekorga aytmagan, Napoleonning gapida jon bor. Dunyoga yo biz yo tatarlar hukmronlik qiladi degan. Ko'ryapsizmi? Ruslar demayapti-ku. Yo biz fransuz gallar deyapti, Fransiya yoki tatarlar hukmronlik qiladi dunyoga deyapti. Uniga u odamlar tarixni yaxshi bilgan, geografiya tarixini bizdan 10 ming barobar zo'r. Bekorga aytmayapti, yo biz yo tatarlar deb. Ko'rdingizmi? Chunki bilatda rus knyazlarining qoni ko'piniki tatar aslida. Xullas mana shunday qilib Moskva shahzodasi Moskva bilan bo'lgan mana shunday nimalar, mashmashalar O'zbekxon keyinchalik o'sha ularga yorliq beradi. 50 ming askar bilan hatto Ivan Kalita, boyagi nimani ukasiga. Boy o'zini kuyovi bor edi, u ketgandan keyin Ivan Kalita Moskvaga knyaz bo'ldi va mana shu Ivan Kalita davridan boshlab O'zbekxonning yordami bilan Moskoviya davlati, ya'ni Rossiyani poydevori qurila boshladi. Tushunyapsizmi? U O'zbekxonning ta'siri ko'rsaligisi yordami bilan O'zbekxon Ivan Kalitaga 50 ming askar bergan. 50 ming. Demak, rus yerlarida odam ham kam bo'lgan ekanda. Men shuning uchun ishonmayman mana bu keyinchalik o'sha Dmitriy Donskoylarni 200 ming odam yiqqaniga. Xullas Ivan Kalita Suzdal yerlariga boradi tatar qo'shinlari bilan va Tver qo'shinlarini baribir mag'lub etadi. Qo'zg'alonlarni shafqatsizlarcha bostiradi va Tver knyazligini vayron qiladi. Ana shundan so'ng o'zbeklar rus yerlarining shimoli sharqidagi asosiy hududlarini, ya'ni Vladimir buyuk knyazligini ikki qismga bo'lib, ularning birini Ivan Kalitaga, ikkinchisini poytaxti Vladimir bilan ahamiyatsiz Suzdal shahzodasi Aleksandr Vasilyevichga berib yuboradilar. 1331-yilda Kalita yana Ordaga keladi va butun knyazlik uchun ham yorliq oladi, ko'rdingizmi? Ya'ni butun rus knyazliklarini yorlig'ini Ivan Kalitaga beradi. Aleksandr Mikhailovich Tverskoy O'zbekxon g'azabidan qochib, qarang, boyagi Tverlik knyazlar Litva buyuk knyazligiga qochib ketgan ekan. 1337-yilda u xonning o'ziga ko'rinish qarang, hatto Litvada ham baribir o'sha O'zbekxonning qudrati shu darajada kuchli bo'lganmikin, u Litvadan keyin kechirim so'rab O'zbekxonning oldiga keladi. Kechirim so'rab o'sha Yevropadan Litva, Polshadan qaytib keladi Oltin O'rdaga kelib, kechirim yig'lab kechirim so'raydi. Va O'zbekxonga bu shahzodaning jasorati yoqadi va uni kechiradi. Ammo 1339-29 oktyabrda Kalitaning tashabbusi bilan endi bu Moskva knyazlari ham juda o'sha paytda mana bo'lgan ekanda bir fitnachi, bir ko'ra olmaydigan, baxil. Ana shu Ivan Kalitaning tashabbusi bilan boyagi O'zbekxon kechirgan Aleksandr va uning o'g'li Fyodor xonning buyrug'i deb xondan buyruq olinadi. Xuddi haligi Husayn Bayqaradan buyruq olib o'ldirib yuborishadi-ku, Mo'min Mirzoni.
o'shanday qilib o'zbek xonidan yaxshi aldab suldab yaxshi gap bilan yorliq oladilarda boyagi kechirim so'rab kelgan knyazlarni ham o'ldirib yuboradilar. 1340-yilda o'zbek xon menimcha shuncha ham yoqtirmaydi shekillida rus tarixchilari o'zbek xonni ko'p rus knyazlarini qatl ettirgan ekanda bu odam. 1340-yilda o'zbek xon Smolensk knyazligini vayron qiladi. Qarang, o'zi ham hatto bostirib boradi. Va endi to'g'ri o'zi bostirib bormasa ham qo'shin jo'natgan va o'lpon to'lashni istamagan Smolensk shahzodasi Ivan Aleksandrovichga ham qo'shin yuborib, uni Smolenskdan haydab chiqaradi va Smolenskni g'orat qiladi. Tatar o'zbek xonning odamlari Smolenskni ham g'orat qiladilar, talaydilar. O'zbek xon ancha faol tashqi siyosat ham olib borgan. Uning qo'l ostidagi davlat hududi to'g'ri, u davlat hududi o'zi katta edi, o'zgarmasa ham, lekin ancha mustahkamlandi. Xon Polsha qirolligi tomonidan Galitsiya Volin knyazligini ham qo'lga olinishiga albatta harakat qiladi. 1337-yilda birlashgan rus orda armiyasi hatto Polshaga ham yurish qilgan ekan, qarang. O'zbek xon rus knyazlari bilan birga, ya'ni o'zini vassallari bilan birga Polshaga yurish qiladi, lekin Lublinga boradilar. So'ngra Galitsiyaga boradilar. Bayar Dmitriy Detko iltimosiga ko'ra o'zbek xon Polsha qiroli Buyuk Kazimir 3 ga qarshi, qarang. Ya'ni bu rus bayari Dmitriy Detkoning iltimosiga ko'ra o'zbek xon Polsha qiroli Kazimir 3 ga qarshi 40 minglik kuchli qo'shin yordamga yuboradi. Ammo mana shu qo'shinlar polaklar tomonidan Visla kechuvida mag'lub etiladilar. Ya'ni bu bergan qo'shinlar bilan ruslar yaxshi jang qilmaganmi yoki shu yutqizganda Polshaga. Ixtiyor aka, mana shu o'zbek xonni jang san'ati haqida ham. O'zbek xonni jang san'ati endi men jang san'atini hali men chuqur o'rganganim yo'q, hali Mahmudjon akani nimalarini bir o'qib chiqamiz, hali davomini. Ne bu kursni hali davom ettiramiz. Demak, bu Mahmudxon aka bilan Mahmudjon Qazoqboyev bilan bu chuqurroq ko'rsatuvlar qilinishi kerak. U kishini jang san'atlarini baribir yoritishimiz kerak albatta. Chunki Amir Temur kabi, boshqa sultonlar kabi bu kishining tarixi juda mavhum. Albatta shunday katta davlat. Katta yoritilmaganda ham. Ushlab turgan xonlik siyosat qanaqa bo'lgan, jang san'ati qanaqa bo'lgan qiziqda. Xullas, Jo'chi ulusining an'anaviy siyosatiga muvofiq albatta harakat, ya'ni O'zbek xon tom ma'noda Chingiz xonning nabirasi, ham to'g'ridan to'g'ri Chingiz xonning avlodi. Albatta o'zbek xonda ham jang san'ati kuchli bo'lgan. Chingiziylarning qaysi biri jang qilishni yaxshi bilmagan deysiz? Hammasi zo'r bo'lgan Chingiziylar ular. Umra jangda o'tgandan keyin pishganda shu albatta. Sulton Sulaymon ham o'zi aytadi-ku, mening bir tarafim Chingiz xonga boradi. Ona tarafdan. Buyog'i Usmonli bo'lsa, uyog'i Chingiz. Chingiz xonning avlodlarida hammasi bizga yaqinlargacha ham o'zi asli o'sha Chingiziylar bilan kelgan Mo'g'ul sarkardalarining avlodlari boshqaradi-ku, Mang'itlar ham boshqasi ham. Xullas beklar begi Qutlug' Temur Xulaguy hatto Eron bilan ham ko'p kurash olib borgan. Ya'ni boyagi Xulaguytlar bilan ham urushlarda qatnashadi va ordani albatta ya'ni bu yerda Qutlug' Temur baribir qarang, xuddi mana Imom Quluxonning biz ko'rib o'tgandik-ku Buxoro amiri Imom Quluxon haqida, o'sha yalangtosh bahodirlar haqida esingizda bo'lsa, Nodir Devonbegi kabi buyuk bir maslahatchilari bo'lgan-ku. Demak, O'zbek xonning o'shanday Nodir Devonbegi kabi buyuk maslahatchisi, vaziri, u endi vazir emas, asosiy ishongan odami Qutlug' Temur boyagi o'limdan olib, ya'ni ko'zi bilan ishora qilib qutqarib qolgan odam. Bari yaxshi maslahatlar bergan ekan, ya'ni Erondagi Xulagutlar, ya'ni Xulagu xonning avlodlari, ya'ni sulolasi bilan kerak emas unaqa katta kurash olib borish. Ular uchun biz ko'proq savdo sotiq qilishimiz kerak ular bilan. Do'stona. Ular bilan ko'p, chunki baribir Xulagu nimalar, Xulagu xonning avlodlari ham jangovar, yovqur, ular Bag'dodni olgan, Eronni bo'ysundirgan, ular ham kuchli. Shuning uchun undan tashqari bular mamluklarni ham ushlab turishi mumkin degan ma'noda bo'lsa kerakda. Endi u yerda tashqi siyosat juda nima deydi, murakkab siyosat. Shuningdek qarang, O'zbek xon mamluklar bilan, ya'ni Misr sultonligi bilan ham yaxshi munosabatlar olib borgan. Juda yaxshi aloqalar olib borgan. O'zbek xon shuningdek Vizantiya imperatori Andronikus, qarang, Andronikus 2 bilan ham
sulolaviy nikohga kirgan. Qarang. O'zbekiston demak, mana-man dunyoning eng qudratli davlatlari bilan sulolaviy nikohlar qilgan. Masalan, imperatorning qiziga uylangan. O'zbekiston imperatorning qiziga uylangan Vizantiyani. Nimaga endi bunga bermaydi? Chunki bu undan ham qudratli, buni saltanati. Shuningdek, Misr sultoni An-Nasr Muhammad bilan ham oilaviy ittifoq tuzadi va unga jiyani Malika Tulumbayni xotinlikka beradi. Misrni ham kuyov qilib oladi Misr sultonini va mamluklar sultoni. U bilasizmi, u Sultan Beybarsning avlodlari. O'sha boyagi Misr sultonlari. Ular mo'g'ullar bilan o'sha aytdik-ku, boyagi Sayfiddin Qutus, Sultan Beybars, ular mo'g'ullarni tormor qilgan buyuk sarkardalar. Ana Sultan Beybarsning avlodlariga bu kishi O'zbekxon quda bo'ladi. Shu O'zbekxon juda rejani katta olgan ekan, butun dunyoga o'z onalarini, urug'larini, avlodlarini. Agar u kelishganda balki Yevropa qirollari bilan ham hudanda bo'lishi, imperatorning qizini olyapti Vizantiyani. Sharqiy Rim imperiyasini o'ylab ko'ring. Shundan ham bilsa bo'ladi, bu odam dunyo miqyosida masshtabni fikrlagan. Uzilmas rishtalardan masshtabni fikrlagan katta shaxs, katta shaxs. O'zbekxon katta shaxs, baraka topkurlar. Amir Temur kabi, Chingizxon kabi juda buyuk bo'lmasa-da, lekin ular bilan tenglashadigan shaxs, o'sha Shayboniy xon bilan tenglashadigan shaxs, Sultan Sulaymon bilan tenglashadigan shaxs, nima o'sha birinchi nimamiz Alp Ertunga bilan Afrosiyob bilan tenglashadigan, bu ham katta shaxs, Ludovik XIV bilan tenglashadigan shaxs bular. Faqat buni bu shaxsni ko'proq o'rganib bizga yetkazish kerak. Yetkazish kerak. Mana Mahmudjon akaga rahmat, shunday ajoyib kitob yozibdilar. Ko'p faqat bitta Mahmudjon aka emas, demak boshqa tarixchilar ham buni yoritish kerak. Yosh izlanuvchilar ham ilmiy ish qilsin. Albatta, ilmiy ishlar qilish kerak. Bu butun bir ensiklopediyaku, manba-ku bu. Masalan o'sha qarang, Misr sultoni bilan nima qilyapti? Hatto Misr sultonini qizini ham olmoqchi bo'lgan ekan. Ammo o'sha qizlari yosh deb An-Nasr unga rad javobini beradi. Lekin baribir qarang, ikkalasi shunday bo'lishga qat'iy nazar, qizini bermasa ham, lekin rishtalar, ya'ni Misr bilan do'stona aloqalar uzilmagan. Ikkita musulmon tojdor uzmagan. Endi bir oddiy oilaviy bir nikoh uchun ular qosh-qovog'ini uyib, bir-biriga qarshi dushmanlikka bormagan. Ko'rdingizmi qanday saltanatlar, qanday bir o'sha payt o'ylayapti. Katta geosiyosatni o'ylayapti. Birmuncha vaqt O'zbek xoni Vizantiya bilan yaxshi munosabatlarni saqlab qolgan. Biroq Andronikus II hukmronligi oxirida ular biroz yomonlashdi. 1320-1324 yillarda O'zbek xoni hatto Vizantiyani tanobini tortib qo'yish uchun Frakiyaga bostirib boradi va uni talon-taroj qiladi. Bu Frakiya Yevropa-ku, bu Bulgariya o'zi boradi. O'shaqa qo'shin tortib borib, mana Qirim ularniki, oltin o'rdaniki. Demak, Ukraina yerlari ham ularniki bo'lganda, bunday o'ylab qaraganda. Mana shu O'zbek xonga bo'ysingan. Ular hatto Vizantiyaga qo'shin tortadilar. Qarang, qanday qudratli bo'lgan, bemalol o'sha hozirgi Istanbulgacha qo'shin tortib borgan, Konstantinopolgacha. Afsuski, O'zbek xon vafot etdi 68 yoshida. Uni endi baribir umri juda uzun bo'lmadi. Agar 70-80 ga kirganda bu balki Vizantiyani ham butunlay bo'ysundirish ehtimoli ham bor edi. Ixtiyoriy vafot etishi qanday o'z ajali bilan mishqa fikrlar bo'lmagan. Ha, bu ham endi hali o'rganilish nimasida. Albatta ular sirli ravishda ko'p vafot etadi, bilasiz, Mo'g'ul xonlari. Endi juda ko'pi zaharlangan, boshqa qilgan. Buni endi albatta davom ettiramiz. Endi menimcha Mahmudjon aka bilan davom ettirsak yaxshi bo'ladi menimcha. Ixtiyor aka, demak, keyingi safar balki sizni o'zingiz bilan G'ayrat Xo'ja aka o'ziga ham qiziqroq qilib davom ettirib qoladi. Demak, bugun biz shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Tomoshabinlarimizdan ham savollarini olmaymiz, chunki suhbatimiz ancha davom etdi. Ixtiyor aka, sizga kattakon rahmat. Sog' salomat bo'lasiz. Xayr.